Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli Zafarjon Hoji otaning obunachilari, mana bugun 29-sanada kelgan Toshkent Madina reysbilan kelgan ziyoratchilarimizni mana Makkadagi kechki taomlar bilan bir sizlarni tanishtirib o'tamiz. Marhamat, o'zingiz guvoh bo'lasiz. Mana o'zimiz O'zbek nomlari. Mana juda chiroyli holatda. Mana o'zimizning o'zbek salatlar va o'zbek taomlar. Mana ayron, qatiqlar, ayronlar. Mana bu o'zimizning salatlar. Mana bu yana bir boshqa qo'shimcha salatlar, aliviya salatlari. Va mana o'zingiz guvoh bo'lganingizdek chiroyli holatda bo'lgan tayyorlangan salatlar. Mana ko'ribsiz, turli salatlarimiz mana bu ham aliviya. Mana limonlarimiz ham bor. Banan, ikki xil mevalar. Endi mana ovqatlarga mana bu mandarin mana. Ko'rib turibsiz, chiroyli holatda mana bananlarimiz. Mana endi o'zingiz guvoh bo'lganingizdek mana chiroyli o'zbek taomlari. Mana chiroyli. Mana bu o'zbek somsalari. Mana o'zimizning o'zbek taomlar. Go'shtlikina mana go'shtlari bor. Hammasi chiroyli holatda. Mana bu yerda suvlarimiz va mana bu ya'ni sharbat suvlarimiz, mana bu tarafda esa choylarimiz, tayyor choylar. Hammasi juda chiroyli holatda, sharoitlarimiz yaxshi. Hozir mana bir joylarimizni ham ko'rasiz o'zingiz. Hozirgi o'tirgan joylarimiz bu erkaklar tarafi. Mana bu ayollar tarafini sizlarga bir ko'rsatib o'tamiz. Joylarimiz kengina, sharoitlar yaxshi. Mana bu taraflarimiz ayollar o'tiradigan taraf alohida. Mana o'zingiz ko'rdingiz, Zafarjon Hoji otaning obunachilari bemalol kelishingiz mumkin. Makkadagi sharoitlarimiz hammasi yaxshi. O'zim xizmatda bo'laman. Kutib olishlar hammasi joyida bo'ladi. Zafarjon Hoji otaga kelib murojaat qiling va mana biz inshaalloh chiroyli xizmat qilamiz. Ibodatlarni birgalikda chiroyli qilamiz. Alloh rozi bo'lsin.